Men Alaberganova Muyassar, davlat boy qizi, Tata Urganch filiali 4-bosqich talabasi, Beruniy nomidagi davlat stipendiyasi sohibasiman. Hozirgi kunda ayol qizlarimizga juda katta imkoniyatlar berilmoqda. Shuni aytishim joizki, oliy ta'lim muassasalarining magistratura yo'nalishiga xotin-qizlarimiz grant asosida talabalikka tavsiya etilmoqda va bakalavr bosqichi bo'yicha qizlarga 0%dan 7 yilgacha to'lov kontrakt shartnomalarini to'lash uchun kreditlar ajratib berilgani biz yoshlarni juda ham quvontirmoqda. Va hozirgi kunda bo'lib turgan referendumda faol ishtirok etib kelmoqdaman va sizlarni ham ushbu jarayonda faol qatnashishingizga so'rab qolaman. Men Karimov Daston, Tata Urganch filiali talabasiman. Bugungi kunda Al Xorazmiy nomidagi stipendiya sohibiman. Konstitutsiyamizda bo'layotgan o'zgarishlarga befarq emasman, sizlarni ham chorlab qolaman. Men Abdalva Hilola Batirovna, Tata Urganch filiali 4-bosqich talabasiman. Sportning erkin kurash turi bo'yicha O'zbekiston chempioni bo'lganligim sabab davlat granti asosida o'qishga qabul qilindim. Biz yosh onalar uchun masofadan ta'lim olish imkoniyati yaratilganligidan bog'oyatda xursandmiz. Men konstitutsiyamizga befarq emasman va sizlarni ham chorlab qolaman. Men Rahima Shodiya Roshanbek qizi sportning dzyudo turi bo'yicha 3 karra O'zbekiston chempioni, Osiyo chempionati sovrindoriman. Sportda erishgan natijalarim sababli universitetga grant asosida o'qishga qabul qilindim. Sportda hozir xotin-qizlarimizga shart-sharoitlar, imtiyozlar yaratilgan sababli konstitutsiyamizga befarq emasman va sizlarni ham taklif qilib qolaman. Men Bobojon Qobulbek Farhodovich, Tata Urganch filiali talabasiman. Hozirgi kunda yoshlarga turli imkoniyatlar va shart-sharoitlar yaratib bormoqda. Jumladan, hakaton, ideaton kabi turli xil startaplar, turli xil davlat va soha stipendiyalari ham yaratib, ixtiyoriy talabalarning ixtiyorlarini namoyon qilish va ularni moddiy va ma'naviy jihatdan rag'batlantirish imkoniyatlariga keng turtki bo'lib kelmoqda. Shaxsan o'zim ham turli xil startap tanlovlari g'olibi va Islom Karimov nomidagi davlat stipendiyasi va Muhammad Al-Xorazmiy nomidagi soha stipendiyasi sohibi bo'lib, iqtidorli talabalar joydan joy olyapman. Shuningdek, hozirda yurtimizda konstitutsiyaviy referendumga befarq emasman va sizlarni ham chorlab qolaman.